Assalomu alaykum do'stlar, mana bugun seshanba kuni, sanamiz 11-aprel, seshanba kuni Oltiariqqa Dilshod akamga olingan yana bitta komplekt chiroyli daftimiz, daftimizni olib ketyapmiz chegaraga qarab, xudo xohlasa. Daft 2016-11-oy, refimiz 2017-11-oy. Mana shu komplektimiz 36,000 refimiz bo'ldi. 30,500 tegachimiz bo'ldi. Refimiz 2017-11-oy Spectrum SL Spectrum SLX Spectrum. 5 stenkali hoz nomerlarini qo'yamiz. Mana qanaqa chiroyli holatda ko'rib turibsizlar, xudo xolasa. Mana balonlari yangi holatda. Mana bu balonlarimiz. Xudo xolasa mana shu komplektimiz Oltiariqqa yo'l oldi, xudo xolasa. Qiziquvchilar yana aloqaga chiqib ko'rasizlar. Dafimiz 670 ming yurgan. Mana shu bir chiroyli komplektlarimiz egalariga nasib qilsin. Omad tilab qo'yasizlar, like bosib qo'yasizlar.